Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Andijon viloyati. Mamlakatimizning boshqa hududlari kabi bugun sanoat va iqtisodiyotning turli tarmoqlarida kompleks chora-tadbirlar asosida ishlar tashkil qilinmoqda va aniq maqsadlar nazarda tutilgan. Barcha e'tibor va resurslar avvalo viloyatning sanoat salohiyatini kuchaytirish, qishloq xo'jaligini diversifikatsiya qilish, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni tizimli qo'llab-quvvatlash, infratuzilmani yaxshilash va oilalarning daromadlarini oshirishga yo'naltirilgan ijtimoiy loyihalarga qaratilmoqda. Bularning barchasi haqida bugungi ko'rsatuvimizda hikoya qilamiz. Viloyatning barcha shahar va tumanlarida bo'lganidek, Paxtaobod tumanida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish o'ziga xos yangiliklarga birgalikda guvoh bo'lmoqdamiz. Tumanda investitsiya dasturi ijrosiga ko'ra hududlar ko'rkamligiga erishish, hamyurtlarimiz dunyoqarashini ijobiy tomonga o'zgartirish, bugungi kun va kelajagiga bo'lgan ishonchini oshirish, aholi yashash sharoitini yaxshilash hamda turmush darajasini yuksaltirish maqsadida keng ko'lamli ishlar bajarilmoqda. Tumanning Guzar va Shovruq mahallalari ahli ham shunday xayrli ishlarni amalga oshirilganidan behad minnatdor ekanliklarini bildirdilar. Shovruq mahallasi mana hozir ko'chalarda beton yo'llar yana qurilmoqda. Jami 6 km 600, shundan 2 km 200 km masofada asfalt yo'llari yana qurib bitkazilmoqda. Bundan tashqari ko'chalarga ichimlik suvi yetkazilib berilmoqda. Elektr sim yog'ochlari yana almashtirilmoqda. Xalq bundan minnatdor. Viloyatning Paxtaobod tumanida qilingan ishlar xursand bo'lishga arzigulik. Tumanning Uyg'ur qishlog'ida 7 mahalla fuqarolar yig'inida obodonlashtirish, ta'mirlash, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. To'g'ri-da, yozda chang, qishda loy ko'chalar o'rnini tekkiz, ravon yo'llar egallasa qanday yaxshi. Uyg'ur qishlog'ida 7 mahalla fuqarolar yig'inida barcha sohalar bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan qurilish, kommunal sohalar bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu bo'yicha elektr ichki yo'llar bo'yicha tuman 7 mahalla fuqarolar yig'inida jami 24 9 km betonlash, jumladan 12 km 800 asfaltlash va 7 km joriy ta'mirlash rejalashtirilgan. Hozirgi kunda 2 km 400 betonlash ishlari amalga oshirilmoqda. 1 km 200 ichki ko'chalar asfaltlash amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari ichimlik suvi bo'yicha rejalashtirilgan 13 km suv tarmog'i tortilib, hozirda 10 ta mavjud suv quduqlari rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirilmoqda. Elektr tarmog'i bo'yicha 577 ta beton stolbalar o'rnatish rejalashtirilgan, 8 ta mavjud transformatorlarni rekonstruksiya qilish, 9 ta yangi transformatorlar o'rnatish rejalashtirilgan. Bundan 17 km yangi havo tarmog'i tortish amalga oshirish rejalashtirilgan. Bugungi kunda 400 bittadan ortiq beton stolbalar o'rnatildi. 13 km havo tarmoqlari tortildi. Ha, bu jonlar aytganidek shu ko'chada maktabgacha ta'lim tashkiloti qad rostlaganidan ota-onalar qanchalar xursand bo'layotgan bo'lsa, zamonaviy dizayn va yaratilgan qulay sharoitdan tarbiyachi opalarning ham boshlari ko'kka yetyapti. Bog'chada yangi ishga kirgan paytimda bu bog'cha eski, oldingi holati yaxshi emas edi. Biz ishlagani qiynalar edik, bolalar ham o'ynagani, mashg'ulotlarda juda qiynalardi. Mana bu yil yangi bog'chalarda ishlayapmiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. Hamma sharoitlar zo'r, ota-onalar xursand. Mahallada faoliyat boshlagan 7-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti esa yo'l bo'ylab borayotgan har bir mehmonning e'tiborini tortishi aniq. O'ziga xos dizaynda bezatilgan mazkur maskanning ochilishi hududning 200 nafarga yaqin bolajonini maktabgacha ta'limga qamrab olish imkoniyatini berdi. Avval bog'cha moslashtirilgan ta'lim maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 110 o'rinli edi. Mana hozir yangi zamonaviy bog'cha bizga davlatimiz 180 o'rinli qilib, mana chiroyli bog'cha qilib bitkazib berdi. Bolalarimizga juda ham qulay sharoitlar bo'ldi.
ovqatlanish xonamiz alohida, musiqa zallarimiz alohida, mashg'ulotlarimiz zamonaviy tarzda shu talablarga javob beradigan qilib mashg'ulotlar o'tilyapti. Rus tili mashg'ulotlarimiz, ingliz tili mashg'ulotlarimiz, turli xil to'garaklarimiz, sport to'garaklarimiz, musiqa to'garaklarimiz zamonaviy tarzda mashg'ulotlar olib boryapmiz. Navbatdagi manzilimiz tumanning Urganji mahallasida yangi qurilib, foydalanishga topshirilgan 26 sonli davlat maktabgacha ta'lim maskanidir. Kelajak avlodni ma'naviy sog'lom va barkamol etib tarbiyalash muhim vazifamizdir. Bugungi ezgu ishlarimiz kelajak avlod uchun xizmat qiladi. Mamlakatimiz rahbarining ushbu fikrlari qanchalar haqli ekanligiga bugun yaqqol guvoh bo'lyapmiz. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, respublikamizda kichik yoshdagi bolajonlarni maktabgacha ta'lim tizimiga to'la qamrab olish maqsadida belgilangan vazifalar va ularning ijrosi albatta komil va salohiyati yuqori yoshlarni shakllantirishga xizmat qilmoqda. Chekka mahallalarda ham ko'rkam va zamonaviy dizayndagi maktabgacha ta'lim maskanlarining qurilayotganidan Urganji mahallasidagi eski bog'cha o'rnida qaytadan qad rostlagan mana bu bino har qaysi yoshdagi insonning ko'zini quvontiradi. Prezidentimiz tashabbusi bilan obod qishloq obod mahallaga tushgan Urganji mahalla fuqarolari yig'ini juda ham go'zal holatga keltirildi. Biz mana maktabgacha ta'lim tashkilotimiz ham juda ham chiroyli holatga keltirilib topshirildi foydalanishga. Avvallari maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 90 o'rinli bo'lib sharoitlar yo'q edi. Prezidentimiz tashabbusi bilan 210 o'rinli qilib foydalanishga topshirildi. Hozir hududimizdagi barcha 3-6 yoshli bolalarni hammasini maktabgacha ta'lim tashkilotimizga qamrab olishlikka sharoitlar yaratildi. Hozirda bizda davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda rus tili, ingliz tili, xoreograf o'qituvchimiz bor, bolajonlarimizni raqsga tayyorlaydi. Juda ham kuchli mutaxassislarni jalb etdik. Mana men tarbiyachi bo'lib 30 yildan beri ishlayman. Ishlash davomida biz sharoitlar yo'q bog'chalarda ishlaganmiz. Issiq sovuq suvlari yo'q, qorong'i xonalar, hattoki pollari ham nenobob bo'lib qolgan edi. Mana xudoga shukr, endi mana bizga shinam xonalar, mana bolalarimiz uchun kerakli stol, stul, barcha sharoitlar hamda issiq suv, sovuq suv, sanuzel xonalar biz uchun bolalarimiz uchun yaratildi. Bundan biz behad xursandmiz. Ta'limning uzluksizligini ta'minlash maktabgacha ta'lim tashkilotidan boshlansa, maktab ta'limi uning eng muhim bo'g'ini hisoblanadi. Sohil mahallasida istiqomat qiluvchi bir guruh o'g'il-qizlar bilim olish uchun yozda issiq, qishda sovuq haroratda uzoq masofa yo'l yurib, maktabga borib kelar va charchab qolar edilar. Bu e'tiborga olinib, ular uchun Jahon taraqqiyot banki moliyaviy ko'magi bilan yangi ziyo maskani qurib berilyapti. Turgan mahalla chegara hudud ham hisoblanadi. Bu mahallada 468 nafar maktab yoshidagi yoshlarimiz bor. Ular hozirgi kunda maktabga qatnashda bir qancha qiyinchiliklar bo'lgan hozirgacha. Mahallani bir qismi yoshlari Do'nqishloq mahallasidagi 13-chi umumta'lim maktabiga borgan bo'lsa, bir qismi shu 14-chi Lolazor mahallasidagi 14-chi umumta'lim maktabiga borib qatnagan. Mahallada eng yaqin aholisi 1,5 km bo'ladigan bo'lsa, umumta'lim maktabiga qatnovi eng uzoqdagi yoshlarimiz hattoki 5 kilometrdan mahalla maktabga qatnagan. Hozirda mana Jahon taraqqiyot bankini 10,5 milliard mablag'lari hisobidan shu mahallaga yangi umumta'lim maktab qurilishi boshlandi. Hozirgacha mana qurilishlari jadallik bilan olib borilyapti. Bundan bu yerdagi aholi, yoshlar juda ham mamnun bo'lyapti. Ko'rib turganingizdek, Paxtaobod tumanining Ozod masjididagi Sohil mahalla fuqarolari yig'inida 264 o'rinli zamonaviy maktab qurilmoqda. Bu zamonaviy maktabda mana 3 etajli o'quv binosi hamma qulayliklar bilan ega. Ko'rib turganingizdek, mana oshxonasi, aktiv zallari, sport zallari bilan. Bundan tashqari mana futbol maydonchalari, basketbol, yozgi, voleybol maydonchalari qurilgan.
Bundan tashqari quyosh panellari bilan jihozlangan zamonaviy laboratoriyalar bor buning ichida joylashgan. Yana bu joyda maktabni o'zini territoriyasidan suv quduqlari kavlandi. Maktabning ehtiyojidan tashqari aholiga ham bu beriladi. Maktabda yana bir nimasi o'ziga katta transformator yangi qo'yildi. Quyosh panellari ham ishga tushirilib, maktabni yoritishlardan yoritishlarga foydalaniladi. Hozirgi davrda birinchi etap, birinchi etaj qurilib bitirilyapti. Xudo xolasa buni ishga tushirilish sanasi oktyabr oyiga mo'ljallangan, lekin biz xudo xolasa sentyabr oylariga tushirishga harakat qilyapmiz. Bugun hatto chekka tumanlar hududlariga nisbatan ham qishloq degan so'zni ishlatishga biroz o'ylanib qolyapmiz. Negaki uy joylarda ham shahar infratuzilmasidan kam bo'lmagan imkoniyatlar yaratilib, maftunkor ko'rinishga, obod manzillarga aylanib ulgurgan. Ko'chalarga yarashgan ko'p qavatli uylar, ishlab chiqarish obyektlari, xizmat ko'rsatish markazlari, bularning barchasi yurtdoshlarimiz dilidagi shukronalikni kuchaytiryapti. Paxtaobodda qurilayotgan ko'p qavatli uylarning esa xarid ko'p bo'lmoqda. 2022 yilda Paxtaobod shahri Qashqar mahalla fuqaro yig'ini hududida joylashgan 5ta 5 qavatli 20 xonadonlik uy qurilishi boshlandi. Hozirga qadar 5 qavatli uyni birinchisi to'la tugallandi, qurib bitib oxiriga yetkazildi. Yana kuzga qadar, yil oxiriga qadar yana 4ta 5 qavatli uy joyini qurib oxiriga yetkazish rejamizda bor. Hozir shu kunlarda kredit masalasi hal bo'lyapti. Kredit masalasi hal bo'lishi bilan kuzgacha qolgan yana 4ta 5 qavatli uyni to'la yakunlab qurib egalariga tavsiya beramiz. Bu asosan aholi ipotek kredit orqali olyapti. Xonadon egalarimga kelishgan holatda biz uyni to'la qurganimizdan keyin egalari kelib o'zlari agar yo'q qo'shimcha aliga nima deydi dizaynni o'zgartirsak bo'ladimi deganga biz qarshilik qilmadik. Marhamat, qo'shimcha o'zingizlar imkoninglar bo'lsa, qo'shimcha dizaynlar qo'shinglar dedik. U qo'shgan dizaynga bizni loyihamizga nisbatan ortiqcha sarf xarajat qilganini egalari o'zlari qiladi. Lekin biz o'zimizni rejamizdagi jihozlarga nisbatan ortiqcha qilganlarni biz o'zimiz uyni tannarxdan chegirib tashlagan holatda uyda egalarga tavsiya qilyapmiz. Oluvchan bo'lsin. Uchinchi, biz avval ulardan aytdik, imkoninglar bo'lsa uyga ko'chib kirishdan burun bir karra o'zingizlarga yoqadigan dizaynda o'zgartirsanglar qarshiligimiz yo'q. Sababi bu o'zgartirish dizayni bizning qurilish konstruksiyamizga ta'sir qilmaydi. Faqat bu tashqi ko'rinish, оформление. Bu injenerskanalarga ta'sir yo'q bu narsani. Uyda mustahkamligi buzilmaydi, faqat tashqi оформлениеasi. Hozir shu 20 ta uyda qurib bitkizgan bo'lsak, 50% ta'mirlash, qo'shimcha ta'mirlashni boshlashdi. Asosan 2 xonali, 3 xonali. Lekin bu uylarning har biri o'zi alohida isitiladi, alohida markazlashgan emas. Kanalizatsiya markazlashganga boradi, suv markazlashgan holda keladi. Bu alohida 5ta ko'p qavatli 100 xonadonlik uylar uchun alohida qo'shimcha quduq kalinadi, 100 kubali rezervuar qilinadi va alohida tozalash inshooti quriladi. Asosan nega yo'li alohida bo'ladi? Oldida har bir uyda oldida bolalar maydonchasi bo'ladi. I yon tomonida qo'shimcha transportga stanga qilinadi. Muxtasar qilib aytganda, mamlakatimizning qo'shni respublika bilan chegaradosh ushbu tumanida ham barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar samarasi aholining bugungi kunidan roziligi yu minnatdorligi uchun yorqin asos bo'lyapti. Respublikamizning har bir viloyat, shahar va tumanlarida barcha sohada ijobiy o'zgarishlar, keng ko'lamli islohotlar, qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan Izboskan tumanida ham. Dastlabki manzilimiz Izboskan tumanida yangi bunyod etilayotgan yog' ishlab chiqarish korxonasi.
Mazkur korxonada bir yildan buyon qurilish va jihozlash ishlari amalga oshirilmoqda. Qurilish jarayonlarida 100 nafar ishchi ishtirok etmoqda. Quruvchilarga har kuni bepul tushlik tashkil etilgan. Ular o'zlari uchun belgilangan ish haqlaridan mamnun bo'lyaptilar va maoshlari o'z vaqtida berib borilmoqda. Ishchilarning bu manzilga kelib ketishi uchun bepul transport vositalari ham ajratildi. Bunyodkorlik uchun chidamli mahsulotlardan foydalanildi. Eng zamonaviy jihoz va uskunalar o'rnatilmoqda. Bu esa albatta sifatli yog' olinishi uchun muhim omildir. Hozir bu yerda qurilish montaj ishlari hammasi yakuniga yetkazilib, hozirgi vaqtda korxonadagi uskunalarni ishlash jarayonini me'yorga keltirish ishlari olib borilmoqda. Bu yerda birinchidan paxta texnik chigitidan yog' olish, soya urug'ligidan yog' olish hamda kungaboqar urug'ligidan yog' olish texnologiyasi joriy qilingan. O'rnatilgan uskunalar hammasi zamonaviy, hamma talablarga javob beradigan. Bu yerda ishlab chiqariladigan mahsulot bugungi kunda xalqimiz ehtiyojiga, hamma talablarga javob beradigan, tozalangan, dog'langan, rafinatsiya qilingan hamda qadoqlangan bo'ladi. Aholiga shu mahsulotlarni yetkazib beramiz. Korxona bir kecha kunduzda 100 tonna paxta texnik chigitini, 100 tonna soya donini, 100 tonna kungaboqar urug'ligini qayta ishlash imkoniyatiga ega. Shunda 18-19 tonna atrofida paxta moyi, 30-32 tonna atrofida kungaboqar yog'i chiqishi mumkin. Prezident tashabbuslari bilan mana fermer xo'jayinlarining yangi klasterlar tashkil etilyapti. Buni o'zimiz tumanimizda ham miqyosda ham ko'rsak bo'ladi. Mana bitta o'zimiz tumanimizda olsak, Sog'tom Baraka mas'ul chekan jamiyat tomonidan Bosqon tumanida yog'ni qayta ishlab chiqarish zavodi ishga tushirilmoqda. Bu loyihamiz loyiha bo'yicha qiymati bo'yicha 31 milliard 200 million so'm mo'ljallangan. Xudo xohlasa ishga tushadigan bo'lsa, yangi 100 ta ishchi o'rni amalga oshiriladi. Bu kelajakda yana kengaytiriladigan bo'lsa, yana ishchi o'rnidan qo'shiladi. Tumanda foydalanishga topshirilayotgan mana bu elektromobillarni quvvatlash shoxobchalari nafaqat viloyatda, balki vodiyda ham yagona hisoblanadi. 21. asr yangiliklar asri. Innovatsion g'oyalar va loyihalarning xalqimiz xizmati uchun taqdim etiladigan davri. Kun talabidan kelib chiqib, yangilikka intilgan va elimizga o'z xizmatini tavsiya etgan ixtirochiyu tadbirkorning daromadiga daromad qo'shilyapti. Izboskan tumanida elektromobillarga xizmat ko'rsatish shoxobchasini ochish tashabbusini ilgari surgan ishbilarmonning ham maqsadi qo'llab-quvvatlandi. Zapravka to'liq quvvatda 6 ta mashinani qabul qiladi, bir vaqtda o'zida 6 ta mashinani zaryad qila oladi. Bo'lib ham katta yo'l bo'yidaligi uchun biz shuni o'ylaganmiz. Har xil mashina o'tadi bizdan, shuning uchun hamma mashinani, hatto samokatlarni, elektroskuterlargacha zaryad qila oladi. Bizda sekin qilish kerak ekan, iqlimimiz issiqlik uchun sal sekinroq zaryadga qilish kerak, shunda mashina uzoqqa yetar ekan. Yoz paytida sekinroq, qishki paytida tezroq qilib beramiz. Hozir o'rtacha o'ylayotganimiz 40-45 ming, shuni o'ylab turibmiz. Beda hozir 300 km masofa bosib o'tadigan mashinalar uchun 17500 so'm, 20 ming so'm atrofida elektr energiyasi sarf qilinadi. Shu kilovatiga hisoblaganimizda uyingizda ham shu narxga to'g'ri keladi. Ha, zapravkada ham shu narxga to'g'ri keladi. Faqat bizda tezroq sal, uydagi sekinroq bo'ladi. Men endi yangi bir loyiha ustida ishlayapman. Bizda cho'l zonali yerlarimiz bor. Biz serquyoshmiz, quyoshga boy o'lkamiz. Shuning uchun kunduzgi sharoitda ishlaydigan qilib yana shunaqangi elektromobil zapravka qurmoqchiman. Kunduzgi sharoitda ishlaydi. Cho'l zonalariga. Cho'l zonalariga ham buni qursa bo'ladi. Kunduzgi sharoitda bemalol mashinani zapravka qilib, shu zapravkaga kelgan odamni sovutib, isitib hamma sharoitni qilsa bo'ladi. Shunga keyingi niyatlarim shu. Keyin avtokemping qilmoqchiman. Etajli bo'ladi, 2 etaj, 3 etajli bo'ladi. Elektromobillarni og'irligi og'ir bo'ladi, mashinani massasi og'ir bo'ladi. Shuning uchun pastdagi etajlarini elektromobillarni zaryadlash, tepadagilarini shu stoyanka qilish niyatda yangi loyihada ishlayapman. 3-etaji
quyosh batareyasidan oladi. Ko'rib turganingizdek, bu kabi qurilish va yangilanishlar tumanning deyarli har bir mahallasida amalga oshirilmoqda va bularning barchasi xalqimiz turmush tarzining yaxshilanishi hamda inson qadrini ulug'lash uchun xizmat qiladi. Biz mamlakatimiz iqtisodiyoti barqarorligini mustahkamlashdek maqsadimizda sobit turmog'imiz lozim. Shunday ekan, yurtimiz iqtisodiy o'sishini ta'minlaydigan chora-tadbirlarni jadal davom ettiramiz. Zero maqsadimizning tub negizida odamlar, ularning manfaati va farovonligi mujassam. Xuddi shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.